بسم الله الرحمن الرحيم. Bu xom tilimizni hozir tayyor holati. Men buni oldindan tayyorlab qo'ydim. Silib pishirishdan oldin 15 daqiqa qaynatib, xomligida terisini shilib olamiz. Shunda har xil badbo'y hidlar ham kelmaydi taomimizdan, molli hidi ham kelib qolmaydi. Terisi shilingan holati endi katta-katta to'rtburchak bo'laklarga bo'lib olamiz. Bismillah. O'zimizga qulay qilib barakali ko'p bo'lib chiqadi. Endi piyozni 2-3 ta piyozni kattaligiga qarab pare-pare qilib to'rab olamiz, sal qalinroq qilib. Chunki piyozimiz pishib ketadi baribir. 4-5 ta dona bo'lak chesnok. Mana qorishmamiz tayyor, tuzlarini ko'rib oldik. Endi bizga mana bunaqa litrda, ya'ni 0,5 litrda bonkalar kerak bo'ladi. O'z hamma xonadonida bo'ladi. Shu bonkalarimizga masalliqlarimizni piyozli qilib, go'shtli qilib solib chiqamiz. Xohlasangiz 1 litrlikdan ham foydalansangiz bo'ladi. Men qulayroq bo'lishi uchun piyozli qilib mana mana tayyor. Bismillahirrohmanirrohim deb mana suvlarini ko'rasizlarmi? Hech qanaqa suv qo'shmagandik. O'zidan shuncha suv chiqadi. Ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda tayyorlab ko'rsatganimizda suv ham solganmi deysiz deb so'rov bo'ladi. Yo'q. Bu o'zidan chiqayotgan suvlar. Qisqa vaqt ichida mana tildan tushunkamiz tayyor bo'ldi. Go'shtlari xil-xil bo'lib pishgan. Mana aziz muslimalarim, yoqimli ishtaha.